Qiz bola jannatga bo'lsin. Yashang, boringizga shukur. Так, shunaqa qilib oyisi больница dan yig'lab kelib, Ha, sakkizinchi роддом dan. Mayli, yig'lab kelib, bolajoningiz 13 haftalik, 12 ham mayli, 13 haftalik. И biza o'g'il bola, shunaqa xursand bo'lib ketasiz endi. Unaqa 10 haftalik emas, zo'r. Yig'lab keluvdilar, kulib, endi yana yig'layaptilar. Desam, xudo xohlasa, ortopediyga kelaman endi. Hech qaysi doktorga ishonmayman boshqa. Bulbulcha muborak, papasi.